Assalomu alaykum azizlarim. Mana biz Andijon viloyati Andijon tumaniga zo'rlangan kelin mavzusida jurnalistik surishtiruv olib borish uchun keldik. Hozir gumon qilinayotgan shaxslar. Bular hozir aniq emas. Bularni aniq biz hozir jinoyatchi deb ayta olmaymiz. Tergov ishlari bo'lib, aniq ma'lumotlar chiqqandan keyin biz o'z fikrimizni sizlarga aytamiz. Hozircha esa gumondor shaxslardan, ya'ni aynan kim gumon qilyapti? Kelinchakni o'zi menimcha gumon qilyapti. Sizlardan kim aynan gumon qilyapti? Kim gapiradi? Kelinchakni qaynakasi qilyapti asosiy. Ha. Tuhmat qilyapti. Kelinchak o'zi nima deb aytyapti? Sizlarni tanidimi? Yo'q, bizni taniganimiz yo'q. Tanigani yo'q. Ashu ikkita sherigimiz bor ashu kunga o'zini mahallasidan. Shularni ismini aytib tanidim deyapti. Qarang, o'sha ikkita mahallasidagi insonlar sizlarga tanishmi o'sha ikkita inson? O'sha kuni sizlar o'tirish bo'lgan deyshyapti, to'g'rimi? Biz bilan birga edi. Birga o'tirganmiz. Ha. Har hafta payshanba kuni gapimiz bor, shopurlarda o'zaro kassasi bor. Ashu kuni qaytga to'g'ri kelib qoldi payshanba, o'tirdik ilohsiz. Ha. Kunlar issiq bo'lgani sababli daryoga cho'milgani tushdik. Ha, ha. Tushib, cho'milib, yeb ichib qaytib keldik. Ma'lum miqdor u yerda bo'ldik, keyin qaytdik. Shu bo'ldi. Ertasi kuni ertaman yana ishga chiqdik. Ichki ishga uchastka xodimlari telefon qilishdi. Ha, nima desa shu kecha ashu birovni kelinigan 3-4 kishi osilib qo'yibdi. Senlarmisan deb. Shu bir tergov ishlari boshlandi, ichki ishlarga olib chiqishdi. Shu bo'ldi. Uzr, bitta savolim bor. Biz bilamizki, Andijon din tomonlama ham juda ham kuchli. Ya'ni jurnalistik surishtiruvlar jarayonida ko'p viloyatlarda, respublikamizning ko'p viloyatlarida ayollarimiz mardikorlikka chiqadi. Lekin Andijonda bu holat kuzatilmadi deyarli. Demoqchimanki, ayollarni shani, g'ururi, ori nomusi baland turadi-da. Nima sababdan sizlar o'sha kuni misol uchun shunaqa voqea bo'pti? Hozir mana bu yerda ko'pchilik, men ko'rib turibman, sizlarni tomoningizdan olib turibdi. Xalq yo'q, bo'lmagan, bo'lmagan. Men hali men kelinchakni tomoni bilan gaplashganim yo'q. Lekin sizlar o'zingizlar ham shu holatga qanday qaraysiz? Mayli, sizlarni biz podozreniya qilishmayapti deb o'ylaylik. O'zingizlar nima deb o'ylaysizlar? Buni oxirigacha yetish kerakmi? Nima deb o'ylaysizlar? Mana siz yoshingiz katta ekan. Oxirgacha yetish kerak buni. Ashu tuhmat qilayotganlarga qonun doirasi oldida javob berishini talab qilamiz. Shu bizni nimamiz. Hozir qarang-da, mana 5 kishini gumon qilinib turganida shuncha xalq chiqib turibdi-da. Lekin bir ayolni nomusini toptashdi deganda shunaqa chiqyaptimi ular ham? Boshqa tomonga mana sizlar boshqa xalq. Hech kim chiqmayapti. Shoshmang, mana shu gapni ayting. Nima sababdan u tomondan ayolni ori nomusi toptaldi? To'xtanglar, biz buni aniqlik kiritaylik deyishmayapti. Bunga sabab nima? Bunga sabab unga ishonmayapti u odamlarga. U odamlar yozuvchi, mutaham odamlar ular. Yozuvchi u kelini nima bo'libdi oldi? Ishlasamas g'ururni oldi. Yerda oldida kelini ishlasamas uni oldi. Lekin opa, qonuniy chora ko'rish bilan so'raymiz. Hozir biz kelib surishtirdik-da. Mahalla raisi aytishiga qaraganda biz hozir keldik, sirasi mahalla raisi bilan ko'rishdik. Mahalla raisi aytayaptiki, hozir men selektordan kelyapman dedi. Bu 5 ta jabrlanuvchilar oqlandi dedi. Keyin men sabab bunga desak, selektorda aytildi, kelin o'zi o'z og'zi bilan tan otdi. Meni qaynanam bilan qaynotam bosim berib majburladi. Shuning uchun men bularga tuhmat qildim deb kelin o'z og'zi bilan shu gapni aytdi. Hurmatli tomoshabinlar, aynan mana shu gaplarni men eshitdim, lekin kelinni og'zidan hali eshitganim yo'q o'zidan. Biz harakat kelin Toshkent sanatoriyiga. Men ham shunaqa eshityapman, kelinchakni hozir aynan damda ko'rsatishmayapti, lekin biz xudo xolasa ayol bo'lganligim uchun harakat qilaman, kelinchak bilan gaplashib o'z og'zidan haqiqatdan ham bu tuhmatmi, gumonmi yoki nima vaziyat bo'lyapti, biz bunga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Mana shu voqea bo'lganda ham biz birdaniga yondashmadik, sababi salgina oydinlik kiritilsin. Chunki gumon iymondan ayiradi deydi. Biz hozir birovdan gumon qilganimiz bilan aniq fakt dalilimiz bo'lmagandan keyin bir narsa deyishimiz qiyin bo'ladi. Endi savol, o'sha kun sizlar o'tirgansizlar, o'tirishda hayit kuni ichkilik bo'lganmi yo'qmi? Faqat to'g'risi. Bo'lgan, ichkilik bo'lgan. Bo'lgan-a? Bo'lgan. Endi uzr, meni savolim balkim noto'g'ridir. Hozir bilyapmiz, hammanglar taqvodor insonlar, mana boshlarida do'ppi, yoshlari ulug', hamma bir hurmat, ehtiromga sazovor bo'lgan xalq turibdi-da. Aynan hayit kuni shunaqa ichimlik ichilgan. Balkim shu uchun ham sizlardan qanaqadir gumon qilishayotgandir. Nima deb o'ylaysiz? Gumon bitta bilamiz, bilmi bu narsa emas deya olmayman. Lekin ichganimizni ichganmiz. Biz ashu yo'ldan o'tganimiz shu aybdor bo'lib qolganmiz. U yerda nima bo'lganimizga qorong'u.
to'g'ri, lekin eng qizig'ida mana shuncha xalqni ichidan nimaga aynan sizlarni gumon qilishyapti? Balkim oldin o'rtanglarda birorta gap-so'z bo'lmaganmi, urush janjal? 100% bu narsa bo'lmagan. Nimaga o'zlarimiz o'zlarimizdan bir-birimizga savol berib ko'rdi, shunaqa bo'lmaganmi desak, unaqa narsa bo'lmagan ekan. Samnikilar bu yerda osha ikkinchi kuni gapni chola qolib ketdi. Uchastkovaga chiqdik. Ichki ishlarga biz tergov bo'ldi. Tergovchi davlatimiz ham 7 odam bo'lar gumonda shart obol qolmab bo'lmaydi-yu. Tergov jarayonlarida ertasi kuni 7 ga 9 da chiqish kelishasan dedi. Uyga kelsak bular yana blogerga aytibdi-da, bular davlatga pora berib puldorlarning bolasi ochilikda kiraqsini qilib yana chiqyapti. Bu ikkinchi gumon. Ko'z bilan ko'rmadi, tergov aralariga xalaqit beryapti. Davlatimiz ya ishonmasa shunaqa ish. Aha, lekin mana hozir tomoshabinlar ko'rib turishibdi. Oddiy xalq. Bu yerda hech qanaqa men bilmadim. Menda nima bo'lgan, nima qo'ygan, toki mana shu jarayonlarga oydinlik kiritilmaguncha biz aniq gapni ayta olmaymiz. Lekin yana bitta savolim bor-da. Sizlar aynan shu kelinchak to'g'risida, o'zi umuman, uni odob, axloqi to'g'risida qandaydir ma'lumotga egamisizlar? Faqat o'zingizlarga dushman sifatida qaramanglar, bir oddiy xalq sifatida sizlarni gumondor deb o'ylamaganda nima deb ta'rif bergan bo'lardingiz kelinchakka? Bugungacha ko'rganimiz ham yo'q, tanimaymiz ham. Endi u qizni bilmadik, unaqa bir surishtirganimiz ham yo'q. Ko'rganimiz ham yo'q, kelinchak ko'rganimiz yo'q. Tanimaymiz ham hattoki. Shu biz aybimiz o'sha yerdan o'tib qo'yganimiz bo'ldi, xolos. U yerda to'xtalgan ham yo'q-da. Samovordan chiqdik, cho'milgani bordik, cho'milib qaytib keldik. U umuman u yerda to'xtaganimiz ham yo'q-da uni. Taniganimizda ham mayli edi ash qizni. Ash qizni taniganimizda ham mayli edi. Hattoki tanimaymiz ham-da u narsani. Cho'milgan joylaring o'sha kelin turgan joyga yaqinmi, yaqinmasmi? 1 km, 1.5 km masofa bor. Oralikda masofa bor. Oralikda masofa bor. Keyin bitta savolim bor. Nima sababdan aynan hozir sizlarni gumon qilishyapti-da, bu yerda nima maqsad deb o'ylaysiz? Mana gumon qilinishidan yoki birovga tuhmat qo'yishdan oldin, agar endi sizlar aytishlaring bo'yicha kelinchak tuhmat qilyapti deyapsizlar. Lekin kelinchak o'zini shanini, orini, nomusini qo'yib bemalol tuhmat qila oladimi? Qanday qilib sizlarga maqsad nima, sizlarga tuhmat qilishdan maqsad nima deb o'ylaysizlar? Shu hammaga qorong'u bo'ldi. Kelinga bosib. Hammaga qorong'u bo'lib turibdi. Hozir mish-mishlar yuribdi endi. Qayna qaynota unga ta'ziqi bo'lib, ashlarning gapi bilan shunaqa pakizini bergan deb. Shuna shu yerda to'xtatib turibdi. Ilgari ham shunaqa voqea bo'lganmi ularni? Mana hozir aytyapsiz, qaynona qaynotasi yomon inson. Yo, demoqchiman, bunaqa voqea emas. Aynan birovlarning ustidan yozuvchi deyapsiz. Bunga nima uchun? O'nlar, 20lar bo'lgan. Keling, keling. Kim biladi? Keling, bo'lgan deyapsiz. Siz keling. Mana siz ham neutral inson sifatida o'rtadagi bitta insondan so'raymiz. Bu insonimiz hozir ko'rib turibsiz, mana xalq orasidan kelinchakning ota-onasi, qaynona qaynotasi ilgari ham shunaqa qilishgan deyishyapti. Shunga bir ma'lumot berib o'ting. Men oldin bo'lganmi shunaqa? Oddiy bir inson. Bu bolalarga bitta ishonmayman, nima qilganligiga. U odam oldindan yozgan. Даже ashdan katta yuk mashinalari tagiga ham nima tashardi. Niq tashardi mana. To'g'rimi? Bitkizmasdi. Dairaga tushgan, shag'al tashab balolarni yorgan shu odam. Aslida dars bo'lgan. Ha, juda ko'p odamni yozgan. Mana mana sen gapir, mana buni ham yozgan. Keling, qani keling. Mana hozir xalqni aytishi bo'yicha, oddiy xalqni aytishi bo'yicha, ko'p insonlarning ustidan kelinchakning qaynona va qaynotasi yozgan ekan. Mana so'raymiz, tuhmat qilib yozishgan ekan. Buni ham hozir aniqlik kiritamiz bunga ham. Seni bu haligimi yozuvchi bir esimiz mana 50 yil kiryapmiz. Yozuvchi odamda bu odam. Shu vaqtgacha aralashmaganman bu ishga, mana ashu bolalarni hammasini taniyman-da, men aralashganim ham yo'q hozir. Bu odam yozuvchi. Yozuvchi konkret yozadi buda. Qaynatasida bu yer bu yerda yer talash bo'lyapti seni. Menga mana aynan mana shu kerak. Nima sababdan 5 ta insonga sizlarning aytishlaring bo'yicha tuhmat qilinyapti? Nima sababdan? Demak, yer bo'yicha. Yerni aytib bering. Nargi tomonda Shukrullo degan bir ukamiz bor, u ham qonuniy buyog'i 1 km, buyog'i 1 km yer olingan. O'rtalikda bu odam qachon bordi yerga? Yer ota-bobomizdan qolib ketgan meros yeri edi bu yer. Hozir Sharpaya ashunday 14 gektar yer Sharpayani o'ziniki qilib dairaga xullaskalon bulovni tushirish niyatida emasda, tushunyapsizmi seni bu yerda nima ketyapti? Maqsadi bu yerda bu bolalarni yerini nomo qilib qo'yma, uni kelinini tozayam demayman. Uni bularni tarafda ham muammo, qonun bor ortada. Albatta. Ichki ishlar ishlayapti bu to'g'risida. Prokuratura ishlayapti, nachalnik merza tinim bilmayapti. Biz bitta narsani aytdik. Ilgarigini viloyatda senim kechirasiz. Viloyatda birinchi o'rinda oldik biz futbolga. Uyatib ketdik-da, Nayman Qaraqalpoq birinchi o'rinda olyapti. Manaqa ishlar mana nima deb. Biz futboldan yurgan odamlar, eldichda yuramiz-da.
Çobanlarını hem çürümeyebdi de bu hakikat topsun prezidentimiz eşit bir gendir beriler insanlar bu bular bu akeler bular bu balanı bu balanı yaşıkımdan bilemem her üyümden. Ne kütmeyim ben de bu adamdan bunlar seni. Bu yazıcıken mühleti başka bir adlıken bu halken mühleti yok bir de. Bu ancağından bana ki ancağından bana ki kadın sen de yani üyat git yap senin. Elbette. Söz oyna hop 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 ayeti hop o kız hop. Eğer bunlar kıran bulsa cezasını versin. Doğru. Bu yer, yer için bu insan, çıraytasını, özünü, nümasını, kelinini, taptak, şanını, himoya kılışı, yer, yer bir yerde, yer aslanı. Ben hazır, hürmetli, hazır bir minut, hürmetli. Assalamu alaikum. Albatta sizlarni ham hozir sizlardan ham olaman. Hozir bir minut mana shu yerda turing. Hurmatli tomoshabinlar, hozir ko'rib faqat iltimos, iltimos jimlik saqlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, hozir ko'rib turibsiz. Bular tuhmat qilishyapti, deyishyapti. Aynan bir yer masalasi bo'yicha deyilyapti. Hali bunga hech kim 100% aniqlik kiritmagan. Biz hozir bu bo'yicha ichki ishlar xodimlari, hokimlar tinimsiz o'z faoliyatlarini olib borishyapti va bu voqeaga albatta oydinlik kiritiladi. Biz sekin hamma tomonni eshitib, aniq ma'lumotlarni olib, sizlarga yetkazamiz. Iltimos. Ayting. Yana bir narsa, shuncha olomonni qo'zg'atganing sababchi Asakali Farg'ona viloyati Asaka tumanidan Husniddin, Jumaboy Husniddin degan bloger bor ekan. Shu hech narsaga tergov ishlari bilan tushunmasdan ko'tarib yubordi shu narsani. Shu shunga chora ko'rishlarini istab qolardik. Shu gapni aytib o'taman. Bir narsani hurmatli blogerlardan ham iltimos qilgan bo'lardim. Bir voqeani oldin eshitdinglarmi, bildinglarmi? Birinchi o'rinda jurnalistik surishtiruv degan narsa bor. Uni qilish kerak. Qaysi tomon haq, qaysi tomon nohaqligini biz hech kim bilmaydi. Tergov ishlari bo'lgandan keyin hal qilinadi. Birdaniga bir insonni shani, or-nomusini toptash maqsadida mana shunaqa bo'libdi yoki aytish kerak edi. Shunaqa voqea bo'libdi. Biz bunga hozir oydinlik kiritamiz deyish kerak. Men yana bir marta aytaman. Hozir qaysi tomon haq, qaysi tomon nohaqligini biz aniq bilmaymiz. Shohnoma kanalidan uzoqlashmang. Ushbu kanalda bo'lib turing, biz hozir aniqlab, xudo xolasa, albatta aniqlangan videolarni qo'yib boramiz. Savolda bu bolalar masalan men 100% ishonaman, unaqa qilmagan. Bular oxlandi mana. Da endi unga chora ko'rilami, tuhmat qilingan odamga shuna qolinmaydi. Endi hozir mana menga shunaqa savollar tushyaptiki, chora ko'riladimi yo'qmi? Chora ko'rilish, ko'rilmasligi bu ichki ishlar xodimlariga bog'liq. Albatta bizani qonunimiz ustunvor, o'rtoqlar. Kimdir shunchaki tuhmat qilib, xalq oldida yuzi toptalsa-yu, shunchaki ham qo'yilmaydi. Yoki bo'lmasam, kimdir shu ishni qilib, indamasdan suvdan quruq ham chiqmaydi. Bilib qo'yinglar, nima bo'lgan taqdirda ham dunyo bo'yicha ichki ishlar xodim bizada ishlash jarayoni bo'yicha oliy o'rinlarda turadi. Bu shunchaki qop ketmaydi, bunga aniqlik kiritiladi. Mana opajon endi sizdan so'raymiz. O'zingiz tanishtiring. Ha, men mana shu Bobog'ozda yashayman, ismim Omadxon. Shopirlarda shuncha yurga yashagan bo'lsak, birorta shopirda unaqanligini bilmaganmiz. Shopirning nafsi naborot to'q oladi. Shopirlar eri borga qaraydimi? Eri yo'qlar ashuncha. Mana bolani juda yaxshi taniyman. 6 yildan beri mana shu bola yukim olib keladi, bo'lak qiladi. Men mana shu boladan kutib rosa xafa bo'ldim. Ona tog'ani ham taniyman. Qolganini tanimay turibman. Bilmayman qayerlik bular. Endi o'sha kelindi 5 xil 6 xil gapirgan uchun chora ko'rasizlar. Mahalla ofshi yig'ilamiz. Bu mahallada haydaymiz. Haydaymiz. Topa to'ra. Nimaga bu insonlarning hammasini xotin bittasini xotini yo'mish? Endi to'xta. Endi to'xtab turinglar. Shoshmang. Iltimos sizlardan. To'xtab turinglar. Bu yerda hozir hech kim hech kim tarafini olmayapti. Iltimos. Madaniyat to'xtang. Madaniyatli bo'laylik. Sizlar hozir haydaymiz. Bular nohaq deganinglar bilan yoki uni haq, uni nohaq deganinglar bilan hech narsa aniq bo'lmaydi. Qonun. Qonun. Sizlarning gapinglar olinyapti, iltimos. Salgina jim turinglar, bizlarni gaplashtirgan qo'ymayapsizlar. Iltimos sizlardan. Turingda. Jim. Endi necha oylik kelinchak bo'lganini bilmayman. 8 oylikman. Qonimda 6 oy bor, birpasdan keyin qonimda 3 oylik to'la beradi. Palon pisa. Ras o'zingga qarang, haq ekansan, normal ayol ekansan. O'sha momentida bormaysan orqasidan. Nima uchun o'sha momentida borib bolalarni tushamaysan? Nimaga kecha soat 2 da aytasan eringa? Ana sen zo'r qissan ekan. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ona kuyov bola intervyu beryapti shu ishdan keyin, 5-6 kundan keyin.
mana blogerlarga mana qilib u qilayotgan o'zini shonini himoya qilish uchun u hammaga reklama qilish shart emas da. Seni u katagida itam yotmaydi. Bu erkaklar aka itam u katagida yotmaydi. Bormi haqiqat? Prezidentimiz qorasi shunaqa yozuvchilarga Anjonni shonini qo'yardi-yu bular. Endi hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rib turibsiz, hozir aynan gumondor shaxs sifatida bo'ladigan gumondor shaxslarni biz hozir ma'lumotlarini bergan gaplarini, intervyularini eshitdik. Endi esa yana biz qolgan shaxslardan intervyu olishda davom etamiz. Qonun albatta ustunvor. Agar qonun albatta ustunvor, mana bu yerda ayollarimizni ham oling, ayollarimiz ham turishibdi. Qonun chorasi, qonun bo'yicha ish ko'rishadi albatta ichki ishlar xodimlari. Hokimiyat vakillari, hokimlar shunchaki qarab turgan yo'q. Bu yerda o'rtoqlar har tomonlama ayollarning shani, or-nomusi, erkaklarning g'ururi va ularning farzandlarini kelajak hayoti turibdi. Shu uchun xudo xolasa neutral qarab hamma narsani qonun doirasida hal qilishga harakat qilishyapti. Davom etamiz. Hurmatli tomoshabinlar, bir narsani iltimos qilgan bo'lardim. Men shu mavzuni voqeani eshitganimdan ko'p narsaga e'tibor berib bordim, lekin video qo'ymadim. Sababi oldin oxirigacha aniqlik yetib